Birinchi mehmonimiz digital marketolog, Meditage IT School asoschisi Asrorbek Iskandarovni taklif etamiz, marhamat. Oldingi olgan yutuqli va olgan medalida va erishayotgan yutuqlar bilan chin qalbimdan tabriklayman va O'zbekistondagi ilmni rivojiga o'zinglarni beqiyos qo'shayotgan sizlarni e'tirof etmoqchiman. Hammangizga yana bir bora katta rahmat. Bizani O'zbekistonda shunaqa yoshlar ko'paysin, biz faxrlanamiz. Agar davlat bir yil rivojlanaman desa, ko'chat eksin. Agar davlat 10 yil rivojlanaman desa, imorat qursin. Agar davlat 1000 yil rivojlanaman desa, yoshlarga e'tibor bersin. Hammaga bayram muborak bo'lsin.